O matematikaga ham to'g'ri kelmayapti-yu. Bu hisob kitobing. Buni iloji yo'q. Iloji bor, iloji bor. Xo'p, qanaqasiga? Qayin tushuntirib berchi menga. Bo'pti, yur. Yangi bozor turar joy majmuasidan xonadon xarid qilib, kvadrat metriga bor yo'g'i $150 dan qo'shib, remonti, mebeli bilan pat ключ holatda olishing mumkin. Kesanga ko'rsatib beraman. Misol uchun 45 kvadratli xonadonni oladigan bo'lsak, unga ko'paytiramiz $150 dan 6750 ga mebeling, to'liq remontlaring bilan pat ключ holatda qabul qilib nimasi yana tushunarsiz? O qanaqasiga? Uni kosmetik remonti, eshiklari, uni mebelni o'ziga ko'proq pul ketadi-yu. Iloji bor, undan tashqaricha agar 100% boshiga to'lasang, 15% chegirmasi ham bor. Yoki 30% to'la olayman desang, 2% chegirma, undan tashqari qolgan pulni 40 oyga muddatli to'lovga foizsiz qilib berishyapti. Zo'r ekan-da unda. Da, aytmoqman, faqat shoshilib qolgan. Bu aksiya faqat 100 ta odamga amal qiladi. Bo'ldi, bo'lmasa menga bitta joyi bron qilib qo'y, yana kelaman. Bo'ldi, ketishdik.